Брат, азыр ман видео кып ташламай интерган болдым, чүнки ман азыр Львовга кетиман поездда. Поэтому аке узур лекен. Асын аке ман барып алы, уташнит кыламан, азыр уягдан буягдан айтпайман, бу бир нерсе бирдениге хал болду азыр. Түшүнөсүзбү? Бу планлаштырылган нерсе эле окшомайтты да. Азыр энди я Львовга, я Киевге барып кин, Киевден Львовга ашны вариантта болуятты. Ман барып туруп, жетип алсам, Худо алса, точно уташнит кылып, данныңызга жеткизаман, хоп. Hozir oldindan eshitdimi demay, hozir ketyapmiz edi. Alo. Oke, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ovoz yaxshi boryaptimi? Ha. Oke, hozir mana Telegram egasi sizmi yoki boshqa insonmisiz? Maqsadga o'ting. Oke, maqsad nimaga shoshilyapsiz? Aka, menga aytdimi murojaat kelib tushganda shunaqa elchixona qanaqa yordam bermayapti deb. Bizga iltimos qilishdi o'sha maqsadda bir telefon qilyapman. Rostdan ham shunaqami? Siz hozir bu yerda aytyapti, biz ketyapmiz uje Ukrainadan, bizni olib ketishyapti o'qishdagilar deb shunaqa deb aytdi-da? Yo'q, tushunmadingiz siz. Sizni hozir telefon qilishingizdan maqsadingiz nima? Telefon qilishimdan maqsad aka, sizdan oldin bitta bola telefon qilib, aka, elchixonadan bizga yordam berishmayapti, o'shini chiqarib bering iloji bo'lsa degani uchun ман ўшанга аниқлик киритиш мақсадида ҳаққатни элчихона ёрдам бермаяптими сўраш мақсадида телефон қиламан қайтариб сизга. Ҳозир сиз кимсиз? Ўзингизни таништиринг, оки. Қисқаси, ҳамма чиқиб кетяпти, қўлдан келганча посольство ишляпти, ҳамма ишляпти. Ҳамма ўзбеклар бўлса биргамиз, ҳеч қашон ўзбек ташлаб кетмайди. Ҳамма шу ерда Пасолов Харки шаҳрида қўлдан келганча ҳамма ишни қиляпти. Туғри, битта ўзи, лекин hamma harakat qilyapti. Qisqasi shu, hech qanaqa ism familiya rasm tashlamaymiz. Xudo xolasa Eson-omon uzishiga boramiz. Yo'q, Eson-omon kelaver, Eson-omon. Faqat aka bitta narsa. Aka menga qarang. Eshityapsizmi? Ha, eshityapman. Aka jon, menga unaqib shoshilib gapirmayin. Biz ham o'sha murojaatchini murojaati bo'yicha telefon qilamiz. Sizga hech qanaqa yomonligimiz yo'q. Faqat bizga ham o'sha Pasosvadan telefon qilib, masalan, o'sha nomerga telefon qilishsa, demak, Ukrainadagi o'sha odamlarni, o'zbeklarni olib kelamiz deb aytgani uchun biz e'lon beryamiz, o'sha nomerlarni qo'yib, o'sha nomerlarga telefon qilsanglar yordam berishdimi? Qaytamiz. Ha, hozir poyezd kutib turamiz. Birinchi poyezd ketdi, ikkinchi poyezd ham ketadi, uchinchisi ham ketadi, hamma o'zbeklar qaytadi. Ha, xudoga shukr aka, o'shani so'rayapman. O'zbekistonga kelyapsizlarmi? O'shani so'rayapman, akajon. Ha, nasib. Aytdim-ku, poyezdga chiqyapmiz uje. Ha, qaytamiz. Aka, Alloh panohida asrasin sizlarni. Sizlarga hech qanaqa aligim yo'q. Prosta men o'shani jon kuyitib gapirayotganim sababi sizlar kelishingizni xohlayapman, aka. Rahmat, katta rahmat. Xo'p, aka kelyapsizlar, demak. Ha, nechta? Birinchi poyezd ketdi, ikkinchisini hozir keladi, 1 soat ichida o'tiramiz, ketamiz. Aka, nechta o'zbeksizlar agar sir bo'lmasa? Bilmayman, hisoblab sanab ko'rmaganman to'g'risi. O'z vaqtim ham bo'lgan yo'q, qiziqqanim ham yo'q. Aha, bo'ldi, aka, bo'lmasiz. Xo'p, rahmat sizga, aka. Ha, mayl. Xo'p, aka, bo'l. Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Xabaringiz bor, hozirgi paytda Ukraina va Rossiya o'rtasida bo'layotgan achinarli holatlar ijtimoiy tarmoqlarda juda ham ko'p videoroliklar va xabarlar orqali tarqalib kelmoqda. Sizlardan bitta narsani iltimos qilardim. Har xil videoroliklar va har xil xabarlarga ishonmasligingizni, zeroki rasmiy saytlarda e'lon qilinmaguncha. Agar esingizda bo'lsa, qariyalarimiz, kimni uyida qariya otaxonlar, onaxonlar bo'lsa, doim bir duo qilishadi. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin deb. Juda ko'pchilik bu duoni oddiy qabul qilar ekan. Shaxsan o'zim ham juda oddiy qabul qilardim, lekin bu tinchlik qanchalik ne'mat ekanligini Rossiya va Ukrainada bo'layotgan holatlar misolida ko'rdim va shukr qildim. Aziz vatandoshlar, bir narsani aytib o'tmoqchiman. Bugungi videorolikda asosiy maqsad Ukrainada bo'layotgan holat emas, balki u yerda qolib ketgan o'zbeklarimiz edi. O'zbeklar taqdiri nima bo'ldi degan insonlar uchun xabaringiz bo'lsa, Ukrainada bo'layotgan holatlardan aziyat chekkan vatandoshlarimiz ham yo'q emas. Bizga bir murojaat yetib kelgan edi, ya'ni Ukrainadagi bo'layotgan holatlardan biz chiqib keta olmayapmiz. Bizga elchixona hech qanday yordam bera olmayapti degan xabarlar kelgan edi. Albatta, bu tasdiqlanmagan xabarlar edi. Biz holat yuzasidan ozgina kutdik va kerakli joylarga ushbu
ma'lumotlarni yetkazib berdik. Oradan 2 soat vaqt o'tib, bizga yana murojaat yetib keldi. Ushbu murojaatga ko'ra, Ukrainadagi o'zbeklarimiz poyezga o'tirib, O'zbekistonga qaytishmoqda ekan. Bu holat yuzasidan juda ham xursand bo'ldim va Ukrainadagi o'zbeklarimizni olib kelayotgan mutasaddi rahbarlarga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchi bo'ldim. Aziz vatandoshlar, duo qiling, o'zbekistonlik o'sha yerda istiqomat qilayotgan, o'sha yerda o'qiyman deb yurgan o'zbekistonlik vatandoshlarimiz, yurtdoshlarimiz ona yurtiga eson-omon qaytib kelsin. Chunki bizga eng muhimi o'zbek yurtdoshlarimiz o'sha yerda bekordan bekor qolib ketishmasin, qiynalishmasin metrolarda qolib. Ushbu holat yuzasidan o'sha yerdagi insonlar bilan qo'ng'iroq qilib, telefon orqali suhbatlashdik. Ushbu telefon orqali yozib olingan video yozuvni sizlarga taqdim qilaman. Albatta, ushbu videorolikni ko'rib, o'zingizlar xolis fikrlaringizni bildirishingiz mumkin. Zeroki barcha yurtdoshlarimiz, o'sha yerda qolib ketgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, bu videorolikni ko'rishsin va albatta elchixonaga murojaat qilsin. Hech qachon elchixona sizlarni tashlab qo'ymaydi. Hech qachon elchixona vatandoshini yolg'izlatib qo'ymasligi yana bir bor isbot qildi. Zeroki sizu biz ushbu holat yuzasidan hech qachon boshimizga tushmasin, ko'rganingiz shu bo'lsin deb videorolikni yakunlaymiz. Vatandoshlarimiz esa eson-omon vataniga qaytib kelishligini Allohdan tilab qolamiz. Hech qachon elchixona o'z vatandoshlarini yolg'izlatib qo'ymaydi, chunki buni biz bilamiz. Biz bunga guvoh bo'lganmiz. Chunki ular vatan uchun xizmat qilishadi. Aziz vatandoshlar, bugungi videorolik mana shu haqda edi. Ushbu holat yuzasidan yana bir marta murojaat qilmoqchiman. Aziz vatandoshlar, ushbu videorolikni maksimal darajada tarqatib yuboring, zeroki barcha ko'rsin, barcha bilsin. O'zbek yurtdoshlarimiz O'zbekistonga qaytib kelayotgan vaziyatni bilsin. Barchaga rahmat va shu o'rinda mutasaddi rahbarlarga, mutasaddi tashkilotlarga, Ukraina elchixonasiga qattiq minnatdorchilik bildirib qolaman. Barchaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.